Assalomu alaykum, DASTURUZTV kanali a'zolari. Bugun sizlarga iPhone ni proshifka qilishni, ichidagi ma'lumotlarni o'chirmasdan proshifka qilishni o'rgataman. Buning uchun bizga DASTURUZTV dasturi kerak bo'ladi. Agar sizlarda iPhone uchun proshifka yo'q bo'lsa, proshifka bo'limini bosasizlar va iPhone ga kerak bo'lgan proshifkani ko'chirib olasizlar. Kompyuter bilan iPhone ni ulaymiz. O'sha proshifka bo'limiga o'tsak, qaysi proshifkani ko'chirishimiz kerakligi to'g'risida ma'lumot beradi bu dastur va ko'chirib olamiz. Undan so'ng proshifka qilishga o'tamiz. Buning uchun biz kompyuterni telefon bilan ulab olamiz. Versiyamizni tanlaymiz. Agar versiya sizlarda tayyor bo'lsa, import qilib olasizlar. Va DASTURUZTV dasturini eng tagida mana ko'rib turganinglardek proshifka bez bateriya degan galochkasi bor. O'sha galochkaga bosib qo'ysak, ichidagi ma'lumotlarni o'chirmasdan turib versiyalarni ko'tarib beradi, ya'ni programmalashtirib beradi, proshifka qilib beradi. Agar o'rtadagi galochkaga bossak, ichidagi informatsiyalar o'chib ketadi. Telefonimizni dasturlashdan oldin ichida bo'sh joy bor yo'qligini tekshirib olamiz. Sababi agar bo'sh joy bo'lmasa, qanaqadir ashibga chiqishi mumkin. Versiya ko'tarib o'tgan paytda ichidagi ma'lumotlarni o'chib ketishi ehtimoli kattaroq bo'ladi. Sababi bo'sh joylar yo'qligi uchun. Nima sababdan? Yangi proshifka uchun, yangi dastur uchun joy ajratib bera olmasligi uchun siqilib qoladi. Ana o'shaning uchun, shunaqa muammo bo'lmasligi uchun telefonimizni bir tekshirib chiqamiz. Ichidagi joy agar muammo bo'ladigan bo'lsa, ichidan kerakmas ma'lumotlarni o'chirib tashlashni tavsiya beraman va qo'rqmasdan versiya ko'tarishingiz mumkin uy sharoitida. Albatta, buning uchun bizga iTunes va DASTURUZTV dasturi kerak bo'ladi. iTunesdan qilsanglar ham bo'ladi. DASTURUZTV dasturi ham eng qulay dasturlardan biri hisoblanadi hozirgi paytda. Buning ichida har xil bo'limlari bor. Telefoningiz uchun aboylar, ringtonlar, jailbreak dasturlari qo'yilgan va prilojeniyani ham ko'chirsanglar bo'ladi. Ishlatib ko'rishni tavsiya beraman. Hammaga omad.